Assalomu alaykum barchaga. Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin azizlar va albatta yangi yilda bolajonlar uchun harakat qilamiz, bolajonlar uchun mehmon bolalarni kutishga hozirda harakatdamiz. Faqat shu servirovka bo'lyapti. Lekin bolalar kelib, kechuv boshlanishidan oldin men sizlar bilan yangi yilda sovg'alarsiz hech qanaqasiga bo'lmaydi. Shuning uchun sovg'alarimni hozir sizlar bilan birgalikda ochib qabul qila olaman. Bu bir-birimizga bo'lgan e'tibor, muhabbat uchun mana shunaqa bayramlarda yana ham ko'proq bilinib ketadi insonning mehri, insonning qadri. Shuning uchun har birimiz mana 2022-yilda bir-birimizga qadrli bo'laylik, aziz bo'laylik va albatta e'tiborli bo'laylik. Ekinli e'tibor, e'tiborsiz insonni o'ldiradi. Shuning uchun mehr-muhabbatingizni albatta yaqinlaringizga, ayniqsa kichkina bolalarga ko'rsatishimiz shart va kichkina bolajonlar ko'pgina tuqqanlarga ham podarkalar bor ekan. Mana bunaqa ayboridan sovg'alar, pijamkalar, bular yangisi ekan. Biz har yili ayboridan yangi yilda bunaqalarni xarid qilib olardik. Bu yil bizga sovg'a tanlashdi. Doim har bitta bayramda o'zimdan tilab so'ra olardim. Bezishi besh deganda. Yangi yilda lekin juda ham qorbobolari saxiy ekan. Saxiy qorbobodan milliondan bunaqa sovg'alar keldi menga. O'z aytayapman-ku, har yangi yilda tilab olardim deb. Bu safar tilab olmadim. Bu safar menga addushi mehr bilan berishibdi. Katta rahmat. Oo! Zo'r ko'zi bo'libdi. Vay! Mana buni men qiyomatini keltiraman-da men. Bayram, zo'r bayram. Yangi yil, bilasizmi? Va endi bu kamera ortidagi Zebo opa bilan gaplashib turibdi. Uyda olyapsizlar bari. Kamera bizniki. Vaqt bizniki. Rahmat million qorbobosi va million jamoasi va u yerda o'tirib xizmat qilayotganlarga barchangizga rahmat deb qolaman. Va sizlarga ham yangi yil kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Hammasi hozir ko'rinadi. Nima yig'ishtirib olishim kerak? Bola kelishdan oldin, chunki ketishadi hammasi. Juda ham ko'p bolalar bor. Bizni oilamizda o'zi bolalar ko'p. Bizda hammamizda eng kamida 3ta. Hozircha ha, 2talilar ham bor, 2ta farzandlilar ham bor, xolavachchalar, mana tog'avachchalar. Bolalarimiz ko'p, lekin eng ko'pi mana ke 5ta, bittasida 4ta, bittasida 3ta. Xudo xolasa mana 3ta bo'ladi yana. Xizrida mana 2ta bor. Ishqilib bolalar ko'p va ko'payishaversin, chunki bu bayramlar hamma bayramlar bolalar uchun va xohlardimki sizni xonadoningizda ham mana shu farzandlaringiz xursand bo'lib, bizni sizni ko'zimizni quvnatsa, menimcha shuni o'zi biz kattalarga bayram bo'ladi. Yangi yillaringiz kirib kelayotgan bayram muborak bo'lsin. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat.
sovg'a olishdan hech ham charchamaydigan inson menimcha men bo'lsam kerak deb o'ylayman. Va albatta ko'zdan yiroq bo'lsak ham qalbdan yaqin mana insona Madina. Mani yo'qlab eslabsiz, Alloh sizni yo'qlasin. Bu mani eng yoqtirgan shirinliklarimni jo'natibdilar menga azizim mani. Azizam mani. Assalom Madinam, rahmat kattakon. Yangi yil to'rti bolajonlar uchun Shuhrat akasi katta rahmat sizga oilamiz do'sti Shuhrat akadan bunaqa to'rt sovg'asi. Buni ham ochib berasizmi? Rahmat. Bunaqa to'rtimizni yangi yilga bolajonlarga jo'natib yuborishdi. Bibippa. Rahmat. Va bu esa mana singlimdan ham sportsmenka, komsomolka, yana qo'li gul qizimiz bor bolalarimga mana bunaqa qilib shirin pechenkalar berib yuborishibdi. Katta rahmat. Buni hozir dasturxonimizga qo'yib, bolajonlarimizni xursand qilamiz. Barchalarga rahmat, sog' bo'linglar.